Yoshlar mavzusida dasturimizni davom ettiramiz. Qo'qon universiteti Andijon filialida auksion tashkil etildi. Unda talabalarga tegishli qo'l mehnatlari ko'rgazmalardan joy olib, savdoga qo'yildi. Ijod va san'at qadrlangan tadbirdan muxbirimiz lavha tayyorlagan. Har ishning qiymati bor, ayniqsa qo'l mehnatlarining bahosi yuqori. San'at asarini yaratish uchun bir ishni boshlab, uni mahorat ila yakunlagunga qadar matonat, nozik did, sabr talab etiladi. Uning rag'bati esa kelgusi ijodiy faoliyatni rivojlantiradi. Qo'qon universiteti Andijon filiali talabalari orasida ijodkorlari ko'p, har biri qobiliyatli. Qo'l mehnatidan yaralgan san'at asarlarini baholash hamda yoshlarda ishbilarmonlikni shakllantirish maqsadi ko'zlangan mazkur auksiondan. Unda san'atni qadrlovchilar jam bo'ldi. Rasmlar, haykaltaroshlik hamda hunarmandchilik ishlari, kulinariya va karvin san'at ham ijodkorlar tomonidan ko'rgazmaga taqdim qilindi. Kasb to'garagida faoliyat ko'rsatayotgan talabalarimizni qo'l mehnati bilan yaratgan mehnat natijalari savdoga qo'yildi. Bu esa qolgan talabalarda ham shunday to'garaklarga, shunday hunarlarga bo'lgan qiziqishini orttiradi hamda talabalarni qo'shimcha moddiy mablag' topish imkoniyatini yaratadi. Bugungi yarmarkada qo'l bilan yaratilgan turli buyumlar bo'ladi. Bular hammasi bu yerdagi ishtirokchilar tomonidan yuqori baholanib sotib olinyapti. Jami 100 ga yaqin ijodiy ishlar qo'yildi auksionga. Ularning 30 dan ortig'i egalarini topdi. Sotuvlardan so'ng mablag'lar har bir ish ijodkorining o'ziga berildi. Talabalarni shu orqali biznesga o'rgatish maqsad qilingan bo'lsa, rag'batlov orqali o'z mehnatlari qiymatini baholay olish qobiliyatini ham oshiradi. Qiymati yuqori bo'lishini istagan ijodkor esa shunga arzigulik san'at asarini yaratishga intiladi. Rasmlar chizish orqali aks ettirib, o'z ijodiy ishlarimizni namoyon qilyapmiz. O'z ijodiy ishlarimizni sotib, bundan daromad qilish imkoniyatiga ham egamiz va shu orqali o'z kontraktlarimizni to'lashga imkoniyatlar yaratilgan bizga va bundan keyin ham biz bundan to'xtash niyatimiz yo'q va yana ham kattaroq ishlar qilishga harakat qilamiz. Qo'qon universiteti Andijon filialida endi bu kabi auksionni o'tkazish doimiy an'anaga aylantirilishi reja qilindi. Har oyning oxirgi juma kunida auksion tadbiri hamda milliy liboslar ko'rgazmasi ham o'tkaziladigan bo'ldi. Ha aytgancha, bu galgi tadbirda ayol qizlarimizning milliy kiyimlarda ko'rinish berishi davraga yanada fayz kiritdi.